Dünyanın işleri. Hakkuş. Dostlarım, juda sıkılıp gittiniz, aylanıp kelamiz deb tokka sudrashdi. Alla palla geçe ötken ketkenden gaplashib oturdik. Qiziq. Har gal bosh ustiga bosib tushgudek mag'rur qat kerib turgan tog'larni, ulkan novvot parchasidek kirrador qoyalarni ko'rganda hayot abadiy emasligini o'ylayman. Qorong'i osmonda yana ham qoraroq soyadek qilt etmay turgan bu qoyalar bizga o'xshaganlarning necha-nechasini ko'rdi ekan. Faqat ularning tili yo'q. Kechasi tunagan joyimiz sovuq edi. Anchagacha uxlay olmadim. Tashqarida teraklar shitirlaydi, qayerdadir yaqin joyda daryo shovullaydi. Bir mahal qulog'imga dilni orziqtiruvchi mungli tovush chalindi. Hakku, hakku. Bir zum sukunat tushdi-da, ancha olisdan yana o'sha tovush takrorlandi. Hakku, hakku. Bola edim, yo'dak edim. Onam aka-ukalar haqida g'alati bir cho'pchak aytib bergan edi. Emishki, bir zamonda ikki aka-uka yashagan ekan. Birining oti Ilhaq, ikkinchisiniki Ishoq ekan. Ikkalasi bir-birini ko'rgani ko'zi yo'q. Juda noaql ekan. Ularning ko'nglini olaman deb ikki o'rtada onalari adoyi tomon bo'pti. Shunda Qodir Xudoning qahri kelibdi-yu, ikkovining ham ko'zini ko'r qilib, qushga aylantirib qo'yibdi. Shundagina aka-uka bir-birini ko'rmasa tura olmasligini, bir-biriga kerak ekanligini tushunibdi. O'shandan beri ikkalasi kechalari bo'zlab bir-birini chaqirib chiqisharmish u, topa olmasaymish. Tashqarida hamon terak barglari shitirlaydi. Daryo shovullaydi. Mana shu shovullagan sukunat ichida dilni titratadigan istirobli nido yangraydi. Ilhaq, Ishoq. Bechora onam. O'sha istirobli afsonani aytayotganda inidan moralagan qaldirg'och bolasidek ko'rpadan bosh chiqarib yotgan besh bolani bir-biri bilan inoq bo'lishini shunchalik xohlaganmiding? Onalar farzandlari hamisha birga bo'lishini istaydilar. Qismat esa ularning kanot chiqarishi bilan har yoqqa uchirib ketadi. Hayot loqal shu masalada ham onalarga shafqat qilmaydi.